Boshqa kasblarga qaraganda harbiy xizmatchi alohida maqomga ega. Negaki unda insoniylikning barcha fazilatlari mujassam bo'lishi darkor. Kuch, shijoat, aqlu idrok, yengilmas iroda, jasorat va mardlik. Bu yo'lni tanlagan kimsa borki, sevimli hayotini sevimlilar uchun fido qila olishi darkor. Ana shundagina u harbiy xizmatchidan harbiy himoyachiga aylanadi. Asli vatan himoyachisi bo'lish bu shunchaki tanlov emas. Balki jasoratlilargina tanlay oluvchi taqdir ekanini anglaymiz ularda. Bugungi ko'rsatuvimizda ushbu mashaqqatli yo'ldan shijoat va iroda, kuchli sabr va matonat bilan borayotgan Andijon viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi harbiy xizmatchisi Abdul Vosit Rahmonov faoliyatiga bir nazar tashlaymiz. U yosh bo'lishiga qaramay sohaning sport yo'nalishida o'zining bor g'ayrati va kuchini safarbar etib kelmoqda. Dadam oshpaz, onam uy bekasi, ikkita opam bor. Ota-onam shu harbiy sohaga qiziqadi. Sen harbiy bo'lasan o'g'lim, harakat qil, o'z yo'lingda ishla deb o'zlari aytib kelardi. O'zim ham yoshligimdan qiziqib, formada haligi harbiylar yugursa ularga qarab, televizorda ham harbiylar ko'rsatsa yugurib borib ko'rib ashlanib qiziqardim. Sportga qiziqishim bolaligimdan boshlangan. 5 yoshimdan boshlab sportning taekwondo turi bilan shug'ullanib boshlaganman. Taekwondo sport turida 7 yil 8 yil shug'ullandim. Qurbonov Otabek akam qo'lostida shug'ullanib, yaxshi natijalar qildim. Kollejga kirgunimcha taekwondo sport bilan shug'ullanib bordim. Undisuran kollejini bitirdim. Andijon davlat universitetining jismoniy madaniyat yo'nalishiga kirib, yetib tamomladim. 2018-yil favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga qabul qilindim. Shu ishga kirganimdanoq Qurbonov Otabek aka, Tajibayev Sanjar akalarning qo'l ostida shug'ullanib, sportida davom ettirdim faoliyatimni. Shular menga noldan boshlab shug'ullanishlarni, treningovkalarni o'rgata boshlashdi menga. Ular juda ham qiyin, boshida juda ham qiynaldim. O'zi hech qas kasb oson bo'lmaydi o'zimda, nima olib qarasa. Treningovkalar boshida juda ham qiynaldim, jarohatlar ham bo'ldi. Oyoqlarim travma bo'ldi. Onam xavotir ola boshladi mendan. O'g'lim, qo'y, borma. O'zingni asra deb aytdi. Lekin dadam aytdiki, "Yo' o'g'lim, sen shu yo'l tanladingmi, oxirigacha borishing kerak" deb menga ota-onam keyin dalda bo'lib turdi. Keyin yaxshi natijalarga erisha boshladim. Natijalar ham sekin-sekin o'sdi. Allohga shukr, mana hozir O'zbekiston zborni komandasiga qo'shildim. 3-4 ta davlatlarga bordik. Shu yong'in o'chirish amaliy sporti bo'yicha 2023-yil Turkiyada bo'lib o'tgan yong'in o'chirish amaliy sporti bo'yicha 100 metr to'siqlar va yugurish turida O'zbekiston rekordini qo'ydim. O'zbekiston tarixda birinchi marta birinchi o'rinda oldi. Bunda trenerlarimizni, sportsmenlarni nimasi juda ham katta qattiq mehnat qildik. Juda xursand bo'ldim. Ota-onam yig'ilib duolar qilishdi. Ota-onam, dadam xursand bo'ldi juda ham. Faxrlanishdi-da, juda ham. Shunaqangi treningovkada jarohatlar bo'ladi, og'ir jarohatlar bo'ladi. Lekin haligi minbarga chiqqaningizdan keyin O'zbekiston bayrog'ini eshitganingizdan keyin umuman hech narsa jarohatlar deb unutib yuborasiz-da. O'zbekiston madhiyasini eshitganingizdan keyin O'zbekiston bayrog'iga qarab turib shunda ko'zga yoshlar kelib ketadi-da. Uni so'z bilan tushuntirish juda ham qiyin. Treningovkada har qiyinchiliklar bo'ladi, to'siqlar bo'ladi, jarohatlarni ham hamma narsani unutib, yana ham o'zimizdan ichimizdan shunaqa narsa keladiki, shu sportga yana ham borini beraman deganda qani ichingdan bir narsa keladi-da. Azart keladi-da, shunaqa ustozlarimiz keyin motivatsiya beradi-da, shunaqa shunaqa Abdul Bosit qarab, senga manaqa bo'lyapti, manaqa yo'nalishlar berib turadi ustozlarimiz. Ustingda ko'p ishla deydi ustozlarimiz. O'zbekiston bayrog'ini ko'kka ko'tarishga hech ham charchamaymiz, xudo xolasa. Yana ham balandlarga ko'tarishga harakat qilamiz O'zbekiston bayrog'ini.
2022 yil Samarqandda jahon chempionati bo'lib o'tdi. U jahon chempionatida faxriy 3-chi o'rinni oldik. U unda o'zimizga niyat qilib, maqsad qilib qo'yodik. Shunda yaxshi natija qilamiz deb. Keyin masha 2023 yil Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib o'tgan yong'in o'chiruvchilar amaliy sporti bo'yicha faxrli 1-chi o'rinni oldi O'zbekiston. Juda ham katta yondashdik, juda ham qattiq harakat qildik. Issiqdi, issiqdi, sovuqdi, sovuqdi demak, trenerlarimiz Umid aka Bolibekov, Qurshid aka Abdullayev, Sanjar aka Tajibayev, Qurbonov Otabek aka, Rahim aka Roziyevlar bizga yo'nalishlar berib, trenirovkalarni o'zlari o'rgatib, bizga o'tib borishni trenirovkani. Raqiblar hozir Rossiya, Belarusiya, Qozog'iston bor. Hozir anaqa Xitoy ham juda ham kuchli bo'lib, kamanda kuchaydi hozir. Endi mana 2024 Xitoyda bo'ladigan musobaqada ham yaxshi natijalar qilishga harakat qilamiz terma kamandamiz bilan. O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarib yaxshi natijalar qilib kelishga va'da beramiz va harakat qilamiz. Kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Bu kasbda endi asosan bu pul uchun emas, boshqa uchun emas. Endi kasbni sevishimiz, uni rivojlantirish, yuksaltirish bo'ladi. Biz shu yutuqlarga erishimiz ham shu kasbimizni sevishimizdan. Insonni baxtli qiladigan narsa bu mehnat. Hamma mehnat qilsak bo'ladi. Faqat omadga ishonib qolmash kerak. O'zida ham bo'lish kerak. Mehnatdan hech ham charchamash kerak, unga olg'a intilish kerak. Shundagina o'zingiz maqsadingizga aslında erişişe küçük bo'ladi. Ota-onam menga o'g'lim bitta maqsad qildingmi? Unga hech ham charchama, shunga intil, to'xtama deydi. Erishmaguncha shun intilor deydi. Halollik, to'g'ri yura olim deydi. Vaqtida trenirovkang bo'lsin, vaqtida ishing bo'lsin, vaqtida dam ol deydi. Trenerlarimiz aytadiki, sen bitta cho'qqini nima qildingmi? Ash cho'qqiga chiqmaguncha deydi, harakat qil deydi. Harakatingdan to'xtama deydi. Shunaqa motivatsiyalar beradi trenerlarimiz. Atrofingizda yaxshi insonlar bo'lsa, trenerlaringiz, jamoadoshlaringiz yaxshi bo'lsa, keyin o'zish bo'ladi-da, bo'lmasa juda qiyin. Bu maqsadlarim shu sohada yana ham yuksalib, O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarib, jahon chempionatida yana ham yaxshi natijalar qilib, faxrli 1-chi o'rinlarda olish, ota-onamni yuzlarini yorug' qilish, ota-onamni, trenerlarimiz yuzini yorug' qilish, vatanimga chin dildan xizmat qilish. Albatta, har bir insonning muvaffaqiyati ortida bir nechta yaqin insonlari turadi. Ularning ko'magi, qo'llab-quvvatlashi orqali inson zafar quchadi. Mashg'ulotlarni kuzatar ekanmiz qahramonimizning bugungi yutuqlariga erishishida ustozlarning ham o'rni borligini angladik. Kimdir qattiqqo'lligi, yana kimdir bosiqligi, talabchanligi, qat'iyatliligi bilan saboq berib kelmoqda. Eng muhimi, ushbu xislatlar o'z shogirdlari tajribasida mukammallashib, bo'lg'usi ofitserlarning shakllanishida asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. ...2011 yil yong'in xavfsizligi xizmatiga men o'zim ishga kirdim. Shu davomida yong'in o'chirish amaliy sportiga qiziqtirishib, ko'rsatib, bizni taklif qildi. Yong'in o'chirish amaliy sporti bilan bir yil mashg'ulot olib borganimdan so'ng Rahmon Abdulvositni bu sportga yetakladik. Yosh edi, u kelgan paytda tirishqoq, jismoniy o'zi baquvvat yigit edi. Tinimsiz harakatlari, o'zini bir qiziqishlari natijasida yuqori natijalarga yoshligidan erishib keldi. Yoshlar o'rtasida ham bir necha bora O'zbekiston chempioni bo'ldi. Yigit kishini sport sohasida yuqori natijaga erishishiga asosiy turtki bo'ladigan avvalambor bu ota-onasi hisoblanadi. Yetarli shart-sharoitlar yaratib berganligi uchun ota-onasi, bu tomondan trenerlar va rahbariyatlarning bizga ko'rsatayotgan imkoniyatlari qilib bergan sharoitlarni evaziga shu natijalarga erishdi. Kelgusida bu yigitni o'ziga qo'ygan maqsadlari bor. Mana o'zini qo'ygan maqsadlariga birma-bir erishib kelyapti. Dastlab kasbiylashgan holatda ishlab kelgan, keyin harbiy bo'ldi mana. Bir yil davomida harbiy
ishlab harbiy sohaga kirgandan so'ng O'zbekiston rekordini, milliy rekordlarini yangilab, jahon chempioni degan bizning sohadagi eng sharafli unvonlarga ega bo'ldi. Mana hozirda vazirligimizda, rahbariyatimizda tavsiyasiga binoan kichik serjant unvonini oldi, lavozimi ko'tarildi. Yuqori natijalarga erishmoqda. Kelajakda ofitser bo'lmoqchi harakatda bo'lib turibdi hozirda va buni ham qo'lga kiritadi umid qilamiz. Harbiy sohada yuqori natijaga erishish nafaqat sport sohasida intizom birinchi o'rinda turadi. Mashg'ulotlarni o'z vaqtida amalga oshirish, bajarish, oxirgacha mashg'ulotlarni qo'ymasdan bajarishlik intizomga olib keladi va bu qattiq rioya qiladi. Bu o'zini o'ylagan maqsadiga erishishlik uchun yuqori imkoniyatlarni yo'l ochib beradi. Sport bilan shug'ullanish bu oson emas. Sababiki 100 metr yugurish yoki o'quv minorasini ishg'ol qilish, narvonida 4-chi etajga ko'tarilish bu oddiy og'izda gapirilgani bilan buni amalda bajarish juda ham murakkab. Mana o'zingizlar ko'rib o'tdinglar. Murakkab mashqlar bajarish. Bitta xatosi bilan insonni jarohat olishi holatlari juda ham nima deydi, ko'p bo'lishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha biz harakat qilamiz, xavfsizlik choralarini ko'rishlikka va nazoratda qattiq ushlaymiz. Hozirda yong'in o'chirish amaliy sporti bilan shug'ullanib kelayotgan 15 dan ortiq yigitlarimizni bosqichma-bosqich barchasi sirtqi ta'limda sport yo'nalishida o'qib kelyapti. Bularda hammasining maqsadi kelajakda ofitser bo'lish, yaxshi ishlarda ishlab, sport sohasida ham, ish sohasida ham o'ziga bir davlatiga o'zining ulkan hissasini qo'shib, o'zidan o'rin qoldirish, iz qoldirish, yaxshi nom qoldirish maqsadi. Shu haqida bir ularga gaplar aytamiz va motivatsiya beramiz. Inson qachonki o'zi xohlagan, o'zi shu ish bilan shug'ullanishdan zavq olsa, shu kasb unga yuqori natija beradi. Maqsaddan to'xtamash kerak, olg'a maqsad qo'yib, yo'llarda turli xil qiyinchiliklar duch keladi. Ularga ham e'tibor bermasdan faqat olg'a qadam bosish kerak. Vaqtida mashg'ulotlarni o'z vaqtida amalga oshirib, bajarib borish kerak. Eng yaxshi o'quvchilar hozir bu Rahmonov Abdulbosit bor, Valiyev Alijon bor, Husnudin degan yigitimiz bor, Komiljon, Qobiljon. Barchasi yaxshi o'quvchilar. Yuqori natijalar kutib qolamiz kelajakda ularni musobaqalarda. Davlat tomonidan bosqichma-bosqich bunga juda katta e'tibor berilyapti. Mana 1 yildan o'tdi, yong'in o'chirish amaliy federatsiyasi ochildi. Viloyatlarda ham federatsiyalar ochilib, ularni moddiy ta'minoti, jihozlar, inventarlar bilan ta'minlash darajasi qo'shni respublikalar bilan aloqasi o'rnatilib, jihozlar olib kelinyapti. Qo'shimcha imkoniyatlar yaratilyapti. Oldingi paytlarda shu inventarlar yetishmasligi, bitta inventarda bir kishi shug'ullansa, qolganlar kutib turish shunaqa holatlar bo'lib turardi. Hozir har bir sportchini o'ziga alohida inventari, jihozi, kiyimi, kechagi bor. Mashg'ulot davomida oldinlari 4 soatga cho'zilgan bo'lsa, hozir 2 soat, 2 yarim soatga. Chunki har bitta sportchimizning o'zini alohida jihozi bor, shun bilan shug'ullanib, yenglari bor. Ishg'ol qilish narvonlarimiz mana hozir ko'payib qoldi. Yuqori natijalarga erishib, tinimsiz harakat qilib bolalar bilan. Kelgusidagi maqsadimiz mana bu yil Xitoy davlatida jahon chempionati bo'ladi. Andijon viloyatidan o'tgan safargi musobaqamizda Turkiyada jahon chempionatimizda 2 nafar sportchimiz ishtirok etgan bo'lsa, bu safargisida Alloh xolisa 5ta yoki 6ta sportchimiz ishtirok etishini ko'zda tutyapmiz va imkoniyatlarimiz ham yetarli, sportchilarimiz ham tayyor, Alloh xolisa imkoniyatimiz bor. Murg'ak qalbda tug'ilgan istak yillar osha kindik qoni to'kilgan vatanga xizmat qilishdek sharafga erishtirdi. Zero, vatan unga bo'lgan muhabbatdan yuksaladi. Ona yurt asl vatanparvarlar ko'ksida jon qadar e'zoz va himoya topadi.